65 talik kattalik qiladi, 50 talik kichkinalik qiladi. 55 talikni dodasi bormi deganlarga, akalar, mana haqiqiy Samsungga 55 talikni 2026 mini LED подсветка li modeli, 80 modeli hisoblanadi. Buni 70i bor, 80i bor. 70 bilan 80ni nima farqi bor desanglar, 70 60 gerts bo'lsa, bu 80i 144 gerts bo'ladi. Bu игровой ga ham zo'rda. Mana shu model bo'ladi. Любой joydan narxini solishtirasizlar. Vyetnam сборка, 2 yil garantiyasi bor, официальный. Bu голосовой bo'ladi ham, pultida o'zi голосовой bor, o'zi встроенный голосовой и полный, наоборот, sun'iy intellektingizni ham. Xullas, ani 10 yilsiz mana shu model trendda bo'ladi уже. Bundan keyin уже OLEDga o'tib ketib qoladi. Ho'p, beshta dona sotuvimiz bor. Pul yetishga 600 dollardan qilib beraman. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 100% original narsa bo'ladi. Modeli bo'yicha narx navoni bemalol istalgan joydan qiziqaverasizlar. Ho'p, profilga o'tib olsanglar, yana boshqa modellar, boshqacha texnikani ham обзор da bor. Qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Abu Saxiy S16 do'kon.